Jonim gap deb kettiradi. Senlarda boshqa dardim yo'qmi? Asab tamom bo'lgan bechara o'qituvchidan. O'sha asab bilan uyga ham ketib qoladi. O'zini uyiga kelganda o'zini xabari yo'q. Eshikni ochib baqirishga o'rganib qolgan opa ham. Shunda eshikni ochib kiribdi-da, "Taroningda hamma." Desa, bechara ishdan kelib, bismillah deb bir piyola choyni ichib o'tirgan ekan. Xotinni vajohatini ko'rib sakrab turib ketdi o'rnidan. Bolalariga qarab, "Tur bolalar, tur. Onang keldi, turinglar." Asablari tamom bo'libdi buni. "Tur, tur, tur. Beshidagini ham tikka qilib qo'y" debdi. 3 oylik bola tuvaga oqib turganmish tikkadan bilan. 4 ta bola bilan qo'li ko'ksida. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Bugun kim navbatchi? Siz ham men navbatchiman deb. Baqirma, men eringman debdi. Voy dadasi, sizmi deysiz? Voy sinfimizdagi sunnatlarga o'xshab ketdingiz dadasi. Mana shu bola yomon kuydirdi meni dadasi. Bugun 8 soat dars o'tdim, asabim tamom bo'libdi dadasi. Kechiring, sizga baqirib yubordimmi dadasi? Kechiring meni dadasi. Boring, tirayotgani ho'llab keling. Voy o'lagan, yo'q.